assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz joriy yilning 13. uchinchi aprel kuni toshkent shahar chilonzor tumanida bir ona ko'proq pul topish maqsadida o'zining voyaga yetmagan to'rt yoshli farzandini sotayotgan paytda jinoyat ustida qo'lga olindi bu haqda bugun 20. aprel kuni toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan brifingda xabar berildi ma'lum bo'lishicha ayol bolasini 14100 aqsh dollariga pullayotgan paytda jinoyat ustida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan ayolga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 135 moddasi 3 qismi a bandi ya'ni odam savdosi bilan shug'ullanish bo'yicha jinoiy ish ochildi to'rt yoshli bolakay esa toshkent ichki ishlar boshqarmasiga qarashli voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga topshirildi hozirda uning ahvoli yaxshi brifingda namoyish etilgan video rolik orqali bola o'z tengqurlari bilan o'ynar ekan men onamni yaxshi ko'raman onamni sog'indim dedi